Har doim yaxshiliklar hamrohimiz bo'lsin. Yaxshilik qilish va o'zgalarga yordam berishni oshkora va yashirib qilmoq naqadar savob ekani juda ko'p dalillar orqali keltirib o'tilgan. Jamiyatda atrofdagilar bilan munosabatni to'g'ri yo'lga qo'yish ham va birgina jilmayib qarashning o'zi ham hattoki savob deb bekorga aytishmaydi, lekin navbatdagi vaziyatda jilmayib qarash u yoqda tursin. O'zining funksional majburiyatini bajarayotgan shaxsni kelib tahqirlashga harakat qilganini ko'rish mumkin. Farg'onalik fuqaro ana shu sen aytgan savobli ishdan bexabar ko'rinadi. U avtomobil harakatida tezlikni oshirgan, inspektor to'xtatganda esa uni haqoratlab ketib boshlagan. Sen quloqsan, sen usan, busan deya va unga aniq bir jazo tayinlandi. O'zichi ko'pchilik biladi, mana Nexia 3 avtomashinalariga ko'chma radarlar o'rnatilgan, ayniqsa vodiyga boradiganlar juda yaxshi biladi bu narsani. O'zimizni Toshkent viloyatiga yurishda ham juda ko'p. Aha, yo'l chetida Nexia 3 turib tursa, sekinlab ta'zim qilib o'tishga odatlanib qolishgan va ana shunday avtomashinalarga o'rnatilgan radarni ko'rib qolgan boshqa haydovchilar kelib, nima uchun bu yerda radaring bilan o'tiribsan deb unga do'q pop surishgan va ular jazo olishdi. Farg'ona viloyati Toshloq tumanining Yakkatut aholi yashash punktida belgilangan tezlikka amal qilmayotgan haydovchilarni aniqlash va yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida multiradar qurilmasi bor bo'lgan xizmat avtomashinasida o'z xizmat faoliyatini bajarayotgan xodimning ishiga shaxsi noma'lum bo'lgan fuqaro do'sti bilan kelib, uni kurakda turmaydigan so'zlar bilan so'kishadi va ushbu holatni mobil telefonga tasvirga tushirib, ijtimoiy tarmoqlarga joylab yuborishadi. Gadajlik qil, qo'tib, bundan ko'ra deyapti. Valla, uyalmazdan. Şahsi maşinaya kamera koydu tabi. Şahsi maşina var seke. Kimin maşinası bu? Şuna ayakı obulgen yani ki. Okey, buralara. Okey, sana onu. Abi sofka da gitsin, okey. Kanan açalım milik. Kanan, mutfak ne oluyor? Boşlu iş, kıl. Mazkur holat yuzasidan esa Toshloq tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-chi moddasi bilan ma'muriy ish yuritilib, jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudi tomonidan ana shu ish ko'rib chiqilib, fuqaroga nisbatan qamoq jazosi tayinlandi. Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasining mas'ul xodimi, demak, o'z xizmat avtomashinasida yo'l harakati qoidalariga rioya qilinishi ustidan nazoratni olib borayotgan bir vaqtda uni xizmat qilayotgan joyiga, ya'ni xizmat avtomashinasiga kelib, hech bir sababsiz uni uyatli so'zlar bilan so'kib, haqorat qilib, mayda bezorlik harakatlarini sodir etgan hamda sudning qarori bilan sahibga nisbatan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Oddiy fuqaro ostida boshda ekan, fotoradarli mashina. Nomeriga ham qaramabman, u firma nomeri ekan. Achchiq ustida so'kib olibman, men borib zo'r kechirim so'rayman. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish kerakki, Farg'ona viloyatida 2020 yil 14 fevral kunidan boshlab yo'llarda maxsus avtotransportlarga o'rnatilgan multiradar qurilmalari faoliyat boshlagan. Mazkur xizmat avtomashinalari yo'l harakati qoidalari va boshqa buyruq va qarorlar talabidan kelib chiqib, tezlik cheklanganligini bildiruvchi va 543 radar yo'l belgilari ta'sir doirasida faoliyat yuritadi. Muhammad Siddiq Usmonov, Markaziy studiya uchun Farg'onadan. Tezlikni oshirish va tezlikni oshirib halok bo'lganlarga qabul qilinadigan qarorning Saudiya Arabistonidagi varianti haqida ma'lumotlar berilgan. 100 km soat tezlikdan oshib halok bo'lsa, hattoki unga qat'iy choralar ko'rilishi haqida ham ma'lumotlar berilgani haqida aytib o'tgandik. Ammo ikkinchi masalani ham inobatga olish kerak. Chiroyli qilib radarlarni o'rnatib qo'yish, avtomashinalarni radar bilan ta'minlab bir chekiga qo'yib qo'yishni qilgan yaxshi, ammo yo'llardagi infratuzilmani ham yaxshilash, yo'llar sifatini oshirish ham muhim, chunki tekis-tek ko'ringan yo'lda kutilmaganda chiqib qoladigan chuqurlar va to'lqinsimon yo'llarda harakatlanishning o'zi aslida insoniyat uchun xavf tug'diradigan jarayon. Va sevib tinglanadigan qo'shiqlar ijrochilari qatorida, garchan bundan bir necha vaqt ilgari bu dunyoni tark etgan bo'lsa-da, ammo o'zidan zabardast iz qoldirgan insonlar Botir Zokirov ham bor deyishimiz mumkin va u xotirlanmoqda, uning munosib izdoshlari aniqlanmoqda. Undan tashqari, uning ijodidagi qo'shiqlarni chiroyli maromiga yetkazib kuylaganlarga pul mukofotlari ham berilyapti. Tanlovda qatnashgan yosh ijodkorlar soni 2386 nafar. Madaniyat vazirining birinchi o'rinbosari Jamol Nosirov, O'zbekiston xalq artistlari Farruh Zokirov hamda Nasiba Abdullayevalar tomonidan sovrinlar topshirildi g'oliblarga. Muborak bo'lsin.
Uchinchi o'rinni egallagan 3 nafar g'olib 10 million so'm pul mukofoti bilan taqdirlanishdi. 2 nafar ishtirokchi 2-chi o'rin bilan birga 12 million so'mni qo'lga kiritishdi. 1-chi o'rin g'olibiga esa 15 million so'm pul mukofoti topshirildi. Eng katta birinchi yutug'im hisoblanadi. Bu faxr men uchun. Ayniqsa mana shu ustoz Botir Zokirov tanlovida 3-chi o'rinda olishim mana uchun juda ham faxr. Botir Zokirov o'zbek estrada qo'shiqchilik san'atiga ulkan poydevor qo'yib ketganlar. Men tashakkur etaman. Taqdirlash marosimi davomida ko'plab estradamiz yulduzlari va hattoki xalq artistlari ham ko'rik tanlov g'oliblari bilan birgalikda duet ijro etishdi. Zokirovlar sulolasiga, Madaniyat vazirligiga, barcha tashkilotchi guruhlarga o'z minnatdorchiligimni alohida tashakkurimni bildirib qolaman. Shunchalik mas'uliyat bo'lganki, kasalxonadan o'sha reanimatsiya bo'limidan repetitsiyalarni hammasiga kelib ketganlar. O'sha konsert o'tgandan keyin bir oyga bormay Botir akamni yo'qotdik. Erishgan yutuqlarim uchun emas, shundoq insonni ham maslahatini olgan. Qaysidir ma'noda muhabbatiga sazovor bo'lganim uchun o'zimni juda ham baxtli deb hisoblayman. Yoshlar Botir akamning qo'shiqlarini ijro etishdan oldin faqat so'zlari, musiqalarini emas, Botir akamning shaxsiyatlarini o'rganishsin. Olamiz nomidan, oilamiz nomidan qolaversa, butun Botir akamning hamkasblari nomidan tashakkurimni, minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Mana shu g'oliblar ichida eng sizga ma'qul kelgani qaysi biri bo'ldi? Вот этот вопрос самый сложный, айта olmayman. Айта olmaysizmi? O'z paytida Botir akam rahmatli menga shu gaplarni ko'p aytardilar. Uka, hali xom, ishlash kerak, ishlash kerak. Iste'dod bor, lekin bu iste'dodni o'zi kam. Buni ustida ishlash kerak. Shu qaror chiqqandan keyin shunaqangi tashkilot ochdik. Aynan shu yoshlarni qo'llab-quvvatlash, amaliy qo'llab-quvvatlashda mana shu maqsadda Botir Zokirov nomidagi akademiyani biz ochdik. 1936 yil 26 aprel sanasida tavallud topgan O'zbekiston xalq artisti agar hayot bo'lganida bugun 85 yoshni qarshi olgan bo'lardi. Endilikda tanlov har yili an'anaviy tarzda o'tkazilishi reja qilingan. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Shu yilning 21 aprel sanasida bo'lib o'tgan voqea yuzasidan Yaponiya xalqi O'zbekistonga minnatdorlik bildirdi. Nima uchun degan savolga hamkasbimiz Timur Rajabov javob berishga tayyor. Assalomu alaykum Timur. Assalomu alaykum. Markaziy studiyani xorijda sodir bo'layotgan so'ng yangiliklar bilan davom ettiramiz. 21 aprel kuni Yaponiya ommaviy axborot vositalari O'zbekistonlik talaba Eldor O'rinboyevning cho'kib ketayotgan yaponiyalik o'smirga yordam bergani haqidagi yangilikni namoyish etgan. Yaponiyaning O'zbekistondagi elchisi sodir bo'lgan voqea bo'yicha butun O'zbekiston xalqiga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Hozirda O'rinboyev Yaponiyaning eng janubiy qismida tahsil olmoqda. O'zi ham dengizga birinchi marta tushishiga qaramay bor kuchi bilan suzib borib uni qutqarishga harakat qilgan. Ushbu o'zbek o'smirning jasurligi va vijdonliligi yaponiyaliklarda ajoyib taassurot qoldirgan. Yaponiya elchisi ushbu mamlakatda cho'kayotgan insonga yordam berishga urinayotgan shaxsning o'zi bilan ham baxtsiz hodisa ro'y bergan holatlar ko'plab uchraganini qayd etgan. Iroqning Bag'dod shahrida joylashgan biz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatib qo'yish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Ramazon oyining tarovati xonadoningizni tark etmasin. Ko'rishguncha, salomat bo'ling.